Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Lifeus kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan, videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan tomosha qilib borayotganingizdan bag'oyatda xursandmiz. Agar kanalimizga ilk bora kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shundan albattagi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga taqdim etayotgan ushbu liboslar to'la ayollarimiz uchun zamonaviy uslubda tikilgan, nafaqat kundalik kiyishga, balki to'y tantanalarda, bazm va oqshomlarda ham kiyishga mos bo'lgan liboslardir. Ushbu liboslar Turkiya va Bishkekda tikib sotuvga chiqarilayotgan liboslardir. Ushbu liboslarning ko'pchiligi hozirda sotuvda. Liboslarning narxlarini Telegram silkamiz orqali kirib bilib olishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Qiziqtirgan savollaringiz, taklif murojaatlaringiz, xohish va istaklaringizni kommentariyaga ham yozib qoldirib boringlar. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Mana shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangiz, navbatdagi videolarimizda siz xohlagan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, tortinmasdan biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.